Timur Hakimov. Uyushgan jinoiy guruhga rahbarlik qilish, shantajlar, tadbirkorlarni qo'rqitib pul undirish, qotillik va yana bir qancha jinoyatlarda ayblangansiz. Aytingchi, 5 yillik qayta tarbiyalanish sizni qanchalik o'zgartirdi? Men butunlay o'zgardim. Amnistiya haqida eshitgan har bir mahbus mana shu gapni aytadi. Menga amnistiya kerak emas. Meni hech kim kutayotgani yo'q. Amnistiyaga ilinish uchun emas. Haqiqatdan ham pushaymonligimdan gapiryapman. O'shanda qilgan ishlarimdan faxrlanganlarimni eslasam, o'zimdan juda ham nafratlanib ketaman. Juda ham afsusdaman, lekin buni eshitadigan odam yo'q. Xo'sh, gapiring. Mana bizda sizni eshitadigan. Bilasizmi? Men o'shanda bor yo'g'i 21-24 yoshlardagi yoshgina yigit edim. Ko'chada tarbiya ko'rganman. Ota-onasiz, yolg'iz. Bilasizmi? Tanigan bilgan ko'chadagi 4-5 ta akalarimni gaplarini hayotiy qonun deb shunday deb tasavvur qilganman. Men boshqacha hayot qanday bo'lishini tasavvur qila olmaganman. Balki ishonarsiz, balki ishonmassiz. Meni tasavvurimdagi hayot faqat zo'ravonlik, qanaqa yo'l bilan bo'lsa ham faqat pul topish. Inson hayoti bir chaqaga qimmat narsalar bo'lgan men uchun. Bu nimadan boshlangan? Birinchi, ko'zimni o'ngida 11 yoshimda otamni o'ldirib ketishgan. 13 yoshimda onam o'z joniga qasd qilgan. Undan keyin sigaret sotganman. O'zimdan 11 yosh katta bir ayol bilan 2 yil yashaganman. Tushunarli. Jinoyatni asl sababiga o'tamiz. O'shanda juda ham o'zimda emas edim. Timur, ishlarni yaxshi boshqaryapsan. Hammasi risoladagidek ketyapti. Shu 3-chi kvartaldagi do'konlar hammasini boshqarishing qiyin bo'ladi. Faqat mana aytgan do'konlarga qaraysan. Iltimos aka, men yaxshi bilaman. Menga qara. Bilganing yaxshi, lekin men ko'chadan boshqa gaplarni eshitdim. Ishimga aralashurmasizchi. Bo'ldi. Men o'zim bilaman. Ko'chani o'zingiz yaxshi bilasiz-ku. O'shanga gapiryapman-da. Men ham 15 yil o'tirib chiqqanman shuning uchun. Ko'zingni ochmasang, kirib ketasan, bola. Qo'ysiz-chi, aka. Men hammasini yaxshi bilaman. Bo'ldi. Men hammasini o'zim olib keta olaman. Siz menga ishoning, bo'ldi. Aka. Ba'zi narsalar bor. Qonun qoidasi bilan qilib bo'lmayapti. Biznesni rivojlantirish uchun ko'chadagi yigitlardan foydalanish kerak. Hozir raqobat katta. Sobir aka, o'rgatavermang. Men o'zim yaxshi bilaman.
Siz menga ishoning bo'ldi. Men har oyda siz aytgan narsalaringizni yetkazib beraman, bo'ldi. Ishoning. Timur. Qara lekin. Senga ishondim degani xolagan ishimni qilaveraman degan emas. Joyigacha hech kim senga yordam bera olmaydi. Yaqin do'stlaring ham tumtaraqay bo'lib ketadi. Menga hech kim yordami kerak emas. Men 3-chi kvartalda eng zo'riman, bilasizmi shuni? Hozir mendan o'tadigani yo'q. Esingizdan chiqmasin. Zo'r qayerda, bilasanmi? Zo'r u yerda. Keyin bu yerda. Menga qara. Mashinani nima qilding? Axir mashinaning ahvoliga qarab bo'lmaydi-ku. Bir safar bo'ldi-ku, dadajon. Boshqa qaytarilmaydi. Boshqa takrorlanmaydi. Boshqa takrorlanmaydi. Sen bilan onangni topolgan gaplaring shu. Dada. O'nta mashinani boshini yeding, jipni ham rasvo qilding. Avoy jip katta-da, dadajon. Toyota-nichi? Avoy Toyota ham katta-ku. Bugundan boshlab mashina minmaysan. Dada. Hamma qatori ana. Avtobusda yurasan. Voy. Dadajon, oxirgi marta iltimos qilaman o'zimni, dadajonim, iltimos. Hayotingni xafosiga qo'ya olmayman, qizim. Shu senga biror narsa bo'lmasin deb yuragimni hovuchlab yuraman. Yo'q, hech narsa bo'lmaydi, dadajon, iltimos. Yo'q dedim. Gap tamom. Meni abrashga urinma. Kim? Nima qilyapti u? Bilmasam, hozir borib bilib kelaman. Bor qara. Toba. Tinchlikmi ukam? Tinchlik? Nima masalada kelding? Ish so'rab keluvdim. Yurmayman buni. Sabr aka, kitobdagi gaplarni gapirmang. Men o'zim aytganimdek ishimni qilaman. Aralashavermang faqat. Mayli, sog' bo'ling. Aloqadamiz. Jo'ja xo'roz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Qarzi bor ekan deb chaqiraverasanmi? Yo'q, aka. Bu masalada emas. Boshqa narsaga chaqiruvdim. Beraman o'sha pulingni. 8 ming emas, 10 ming qilib beraman. Sabr qilib turgin, xo'pmi? Hozir beradigan joylarim boshimdan oshib yotibdi. Bilaman, aka. Xabarim bor. Meni ham pulimni bera olmayapsiz-ku. Berganingizda allaqachon berardingiz. Undan ko'ra bir reja bor, eshiting. Agar shu reja amalga oshsa, hammasi zo'r bo'ladi. Qanaqa reja? Gapirchi. Dildora bordi-ku. Dildora. O'sha aslida xazinaning o'zginasi ekan. Rostami? Ochiqroq gapirsang-chi, nimalar deyapsan o'zi? Siz Dildoraning onasidan hech narsa meros qolmabdi. Uni boshim yuramanmi degandingiz? Kechagina oldimga Dildoraning xolasi keldi. Xo'sh, qo'lida 2 papka hujjat. Ukajonim, mana shu hujjatlarni ko'rib chiqing, shug'ullaning. Shularni jiyanim Dildoraning nomiga o'tkazmoqchiman. Bularning hammasi opamdan menga meros qolgan. Shularni nomiga o'tkazib berishim kerak. Meni bolam bo'lmasa, yolg'iz ayol bo'lsam, shuncha narsani nima qilaman dedi. Opam vafot etganda Dildora hali voyaga yetmagandi. Endi hammasini uni nomiga o'tkazishim mumkin dedi. Nimalar bor ekan mol-mulkida, gapirchi? Aka, men bilganlarim shaharning ichida
to'rtta kvartira. Har bittasi 50 ming, 60 mingga aylanadi kamida. Ikkita mashina. Yana shahar chetidan tog'dan dala hovli. Eng qizig'i katta go'zallik saloni. Hammasini o'tkazib berdingmi? Yo'q. Men hozir o'tkazib berishni maslahat bermadim. Agar hozir o'tkazib bersangiz, qaysidir takasaltang ilakishib olib, jiyaningizni boshini aylantirib, o'sha mol-mulk uchun har ko'yga soladi. Jiyaningiz qiynalib qoladi deb ko'ndirdim. Yaxshisi uni turmushga bergandan keyin nomiga o'tkazing deb ko'ndirdim. Gap yo'q senga, boplabsan. Gap bo'lishi mumkin emas. Ish qilib aniqmi? Bo'ladigan gapmi? Yo, qara lekin. Aka, sizni aldab o'libmanmi? Jonna to'ganim yo'q-ku. Agar shu qizga uylansangiz, oshig'ingiz olchi bo'ladi. Jackpot yutdim deya bering aka. Faqat eng birinchi meni pulimni qaytarasiz. Bu tomonini o'ylama. Albatta uylanaman. Kim deb o'ylayapsan meni? Pulingni ham to'g'ri barobar qilib qaytaraman. Mana shu ish o'xshasin, xo'p? Bo'ldi. Xizmatingizda. Bo'lmasa men harakat qilay. Bo'pti. Yaxshi to'g'ri. Gaplashamiz. Xo'p. Salomat bo'ling. Dildor. Men hammasini o'ylab ko'rdim. Xullas. Faqat senga uylanar ekanman. Menga qarang. Bir yilda ikki marta atrofimda paydo bo'lib qolasiz-da, Dildor, senga uylanaman deysiz. Keyin shu bilan 5-6 oy yo'q bo'lib ketasiz. Siz o'zi nima xohlaysiz-a mendan? Undan ko'ra qo'ying bu gaplarni. Oramizda ochiq qilganimiz yaxshi. Xohlasang yerdan o'zida hujjatlarimizni olib borib, zakskar ariza berishimiz mumkin. Timur aka, agar ishonmayotgan bo'lsang. Yo'q, men sizga ishonaman. Voy, menga qarang. Sizni birorta. Xo'p, hech bo'lmaganda bittagina 3-chi kvartalda uylanmayman degan qizingiz bormi? A? Keyinchi, Timur aka. Meni hali turmushga chiqish niyatim yo'q. Gap tamom. Gap tamom. To'y bo'lmaydi. Ortiqcha gaplarni gapirma. Ertaga. Mayli, ertaga emas. Kechgacha o'ylab ko'rgin. Men yana bir sutka kutaman. Lekin bundan ortiq kuta olmayman. Xullas, gap shu. Men sendan boshqa qizga uylanmayman. Sen aytayotgan o'sha boshqa qizlar harakatini boshlagan. Bilasanmi, men senga qanaqa qilib bo'lsa ham men senga uylanishim kerak. Kutadigan boshqa hech narsa yo'q. Tushundingmi? Timur aka. Xullas, ertaga kechki payti sen bilan uchrashamiz. Boshqa varianting yo'q. Boshqa narsani xayolingga ham keltirmagin. Men seni hech kimga bermayman, xo'pmi? Men ketdim. Yaxshi qol. Qaysi biri yoqdi? Shunisini olasizmi? Hammasini olaman. Hammasi? Ha. Xo'p, xo'p. Hammasini hisoblab bergin, xo'p? Bo'ldi aka, hozir. Alo. Ha, qalaysan? Yaxshimisan? Ko'rishamiz kechki payt. Albatta. Nima? iPhone deysanmi? Ha, senga ikkita iPhone jo'natib yuboraman. Bir soatdan keyin uying tagida bo'ladi. Olib qo'yavermaysan menda bergan paytimda. Nima endi? Dunyoni so'rayapsanmi? Ha, bittasi telefon qilishga, bittasiga rasmga tushib yuraverasan. Hozir. Men keyin telefon qilib yuboraman senga, xo'p? Bo'pti. Ha. Akajon, sizdan bitta iltimosim bor edi. Faqat noto'g'ri tushunmang. Yo'ldan o'tayotgandimda qoqilib, oyoq kiyimim yechilib ketdi. Kamaz tagida qolib ketdi. Nima qilish kerak hozir? Ozgina yordam qiling, bitta oyoq kiyim olib bering. Menga qara, ukam. Nima? Men pulni ko'chadan topa olamanmi?
Kim o'rgatsin ki buni qaldashni? Aka, bitta oyoq kiyim olib bersiz, uyingiz qataligini aytsiz, olib borib beraman. E, men qara, ko'zimdan yo'qolgan, xo'pmi? Yo'q meni pulim. Yo'qol ko'zimdan. Aka, men tilamchi emasman. Bor, yo'qol dedim. Yo'q dedim. Ye ukam, bu nima yurish? Yo'ldan o'tayotgandim, oyoq kiyimim qoqilib yiqilib tushdim, keyin yirtilib ketdi. Ha, shunaqa degan? Qani yur, men bilan yurchi. Assalomu alaykum. Hormaylar. Kelin aka, qani nima kerak sizga? Ko'ynayim, oyoq kiyimmi? Ko'ringlar bemalol. Ikkita oyoq kiyim. Xo'p. Ikkita shim. Keyin ustiga ko'ynay. Bo'ldi aka, hozir hal qilamiz. Mana shundan yechib olasiz. Men shu yerda aylanib turaman. Bemalol. Kel ukam, kiyimlarni ko'r. Mayli ukajon, men ketdim unda. Aka, rahmat. Arzimaydi. Uy manzilingizni etsiz ishlab pul topib borib beraman. Ukam, sen o'qigin. Xonadoningga, oilangga, vataningga foydan tegsin, men xursand bo'laman, keyin rozi bo'laman. Xo'pmi? Rahmat aka. Ismingiz nima edi? Ismim Ali. Katta bo'lsam sizga o'xshagan bola bo'laman. Bo'pti, ko'rishamiz ukam. Assalomu alaykum, Timur aka. Yaxshi keldingizmi? Dildor qani? Ichkarida. Chaqir. Xo'p. Assalomu alaykum. Sizni bu yerda ko'rish hayratlanarli voqea. Topib kelibsiz-da. Xush kelibsiz. Mana bizning do'kon. Shinamgina. Sizga yoqdimi? Sen meni sharmanda qilmoqchimisan? Tushunmadim. Nima qilganing bu? Voy, Timur aka. Nima bo'pti? Do'kon ochdim. Gul do'koni, qarang chiroyli. Nima bu? O'zingni shunchalik ham yerga urasanmi? Voy. Nima qilib yerga uribman? Sizni do'koningizdan ajralib chiqib, o'zim uchun yangi savdo do'koni ochganim, o'zimni yerga urganimmi? Men kimman senga? Hech kim. Ya'ni hozircha. Meni kimligimni bilasan-a? Bilasan-a kimligimni? Bu kvartalda hali birorta odam shu paytgacha meni gapimni ikki qilmagan. Timur aka. O'sha paytda ham siz gul do'koningizda ishlagan paytimda ham har doim kelib asabimni buzib ketardingiz. Yana nima xohlaysiz mendan? Nega nuqul shunaqa qilasiz? Xullas. Yoshdir hamma narsani. Nima? Bunaqa karam sho'rvalar senga emas, tushundingmi?
Yana nima qilishimni xohlayapsiz? Hamma narsani belgilab bersiz. Senga u mumkin emas, bu mumkin emas. Menga o'zi nima mumkin? Dildor. Dildora. Nima? Sen meni bo'lajak turmush o'rtog'imsan. Meni bo'lajak xotinimsan. Mana qana narsalar senga to'g'ri kelmaydi. Meni obro'yimga to'g'ri kelmaydi. Yig'ishtir. Hamma narsani sen bilan biz gaplashib olganmiz. Nimani gaplashganmiz? Menga qara. Meni qonimni qaynatma, tushundingmi? Menga qara. Menga qara. Sen meni nimalarga qodirligimni bilmaysan. Nimalarga qodirligimni bilmaysan, tushundingmi? Shuning uchun men bilan hazillashmaganing yaxshi. Ertadan o'zingni joyingda bo'lgin. Sen gaplarimni o'qiding, ha? Yana aytaman. Men sen bilan o'chak ishni xohlamayman. Sen meni nimalarga qodirligimni yaxshi bilmaysan. Gaplarimni tushunding, ha? Menga qara Sitor. Ko'rdingmi hozir menga qanaqa gapirib ketganini? Nima deydi? Sen ishlashing menga yoqmaydimish. Ha, o'zi harakat qildi. Qiz bola boshi bilan mana shu do'konni ochdi, deyish yo'q. Tushunmayman. O'sha sen aytayotgan, o'zidan yasab olgan Temur aka 3-chi kvartaldagi eng obro'li odamlardan biri. Bekor qadriga yetmayapsan. Yana 7 yildan beri ortingdan yuribdi. Erga tevon, yeganing oldingda, yemaganing ketingda bo'ladi. Agar meni yigitim bo'lganda, xo'sh. Umuman hammasi boshqacha bo'lgan bo'lardi. Boshingda ko'tarib yurmaysanmi u bolani? Yani 7 yildan beri ortingdan yuradi. Pulini ol. Mazza qilib yasha. Menga qara. Negadir unga munosabating o'zgarib qolgandekmi? Yo'q, men senga shunchaki maslahat beryapman. Uni puli, boyligi menga nima qilib beradi? Mana sekin-sekin o'zim hamma narsaga erishyapman. Puliga, kuchiga ishongan odam ertaga nima bo'ladi? Mana bu yerda hech narsa bo'lmasa. O'zing bilasan. Nima deb tushunsang tushun. Men senga shunchaki maslahat beryapman. Nimaga jahling chiqyapti? Demak, befarqmassan. Ha, Sitor. Qarorasmi senim? Ha. Xo'sh, gul kerakmi? Ha, tanlashaversiz degandim. Mana, xohlaganingizni yoqqan. Onamga yaxshi gul kerak, chiroyli. Onalar bob. Oyizgami hozir? Mana shumi? Bo'ladimi? Yo, bunisi emas. Mana bu-chi? Bu ana unisi. Mana bu mu? Yo'q, unisi. Shumi?
Mana, juda ham chiroyli gultalabsiz. Ha. O'ylashimcha bu oyingizga ham yoqadi. Yoqadi, yoqadi. Siz berasiz yoqmaydimi? Shunda chiroyli qiz. Albatta yoqadi. Lekin bunaqa shirin qizi muomlasi shirin bo'lsa yanada yaxshi. Kim xafa qildi sizni? Hech kim. Agar u bu kim xafa qilgan bo'lsa ayting. Men yordam beraman. O'zim gaplashib qo'yaman. Yo'q. Siz hal qila olmaysiz. Lekin ko'zlaringiz juda ham chiroyli ekan. Sizga yarashmas ekan xafa bo'lish. Rahmat. Sizga kulib yurish yarashadi. Qani qani qani, tikulingchi. O ana. Mana. Gul albatta o'zingizga yoqadi. Siz berasi yoqmaydimi? Mayli, rahmat, sog' bo'ling. Habib, tezroq qarab borgin endi. Qatti yuribsan. Mana. Choydan oling. Ana oshpazga ayt, qornim juda ochib ketdi. Aka, kelsin mana bu yerga. Oshpazimiz ketib qoluvdi-da. Qayoqqa ketadi? Aytdim o'sanga kelaman deb. Ish vaqt tugagandi-da. Chinursin. Osh bor lekin, olib kelaymi? Endi nima qilaman qolgan oshingni? Menga yangi pishirib kelsin. Yemayman oshingni. Oshpazni qo'ying. Aka, o'zim pishirib beraymi? Guruchlarni dirkillatib, sen qo'lingdan kelgan ishni qilgin. Bu yoqqa kelgan senga boshqa ish bor. Ha, aka? Bu yoqqa kel. Dildor, nima? Sen aytgan hamma narsani taxlab qo'ydim. Yaxshi. Ertangi buyurtmalar ham tayyor. Sitor, senda shunaqangi bir tushunarsiz holat bo'lganmi? Mana misol uchun, kimnidir o'ylaysan. Yana ko'rging keladi. Har eslaganingda-chi, yuzingga kulgi yuguradi. Bo'lganmi shunaqasi? Bunaqasi ko'p bo'lgan. Oddiy yoqtirish. Yo'q. Bilasanmi nima? Senga tushuntirib bera olmayapman. Mana. Qaragin, ko'rganingda-chi, yuraging tez uradi. Haliga uni yana ko'rging keladi. Qiziqmisan? Sen qayerdan ham tushunarding? Sen tushuna olmaysan bunaqangi holatlarni. Men senga har doim aytaman-ku, sen o'zingni olamingda yashaysan deb. Bo'lsa bordir. Bilasanmi? Boya, Timur aka kelib asabimni buzib ketgandan keyin bugun do'konimizga bir yigit keldi. Xo'sh, xuddi shunaqa gul oldi. Oysiga. Keyinchi, bilasanmi nima dedi? Nima dedi? Ko'zlaringiz chiroyli ekan dedi. Shuni o'ylab, xayollarga berilib, parishon bo'lib o'tiribman. Nima qilib o'tiribsan? Shu bolani o'ylab, xayollarga berilib o'tiribman deyman. Eh, dugonajon, agar shu gaplaringni Temur aka eshitsa bormi? Xayollaringni yig'ib qo'yadi. Sal, o'zingga kelsang bo'larmidi? Ey, Sitor. Keyingi savolim Sabr Azizov haqida. U inson. Sizning hayotingiz, siz qilgan jinoyatlarga qanchalik aloqasi bor deb o'ylaysiz?
Doğru. Sabır ki 80-ci yıllarda cinayet alamadı en üçüge çıkarlardan bulken. Hı hı. Onu bütün şehir biledi. O insan biz için bilesin mi? Koçada kumirimiz bulgen. Yaş bulgenimiz deyin de. Koçadaki akelerimizin gepleri tokugen afsanalarının arkasından irgeçken peytlerimiz bulgen. Lekin o adam bütünlüğü o yıldan kayıtken o adam hem işini, hayatını kanunen hal kılışki hem kılıyorken hareketlerini cüdeyem doğru başkalışki adetlengen. Siz onu aklayapsız ya ki karlayapsız? Yok, ben onu aklamayayım ben. Çünkü o beni cüdeyem kop yoldan kaytarıp sen men kigen hatalarını kılmagin deyip meni ogohlantirgan aka. Lekin men baribir o'sha qiziqqonligimga o'zimga bino qo'yishdan qaytmaganman. Lekin afsuski baribir o'sha odamni hayot yo'lidan izmiz bo'layotganga o'xshayman. Sabr Azizov bilan bog'liq bo'lgan voqeada davom eta olasizmi? Bir kuni juda ham katta janjal bo'ldi. Kechagida yesimda. Bir hafta ichida do'konlarni bo'shatib qo'ylaring. Tushundingmi? Sen tushuntirganmisan bularga? Men bularga tushuntirdim hammasini. Yaxshilikcha tushunmaydigan bolalarga o'xshaydi bular. Ta'zirini berish kerak bularni. Nima? Senlar o'zingni joyingni bilmay qoldilaringmi? Qachon boshlasan do'konni? Joyimiz yerda. Joyimizni yaxshi bilamiz. Sizlarga o'xshab osmonlarni orzu qilmaymiz, Demirboy. Pichoq borib suyakka taqaldi. Temur aka, qaysi pichoqni aytyapsizlar? Mana shu pichoqnimi? Ha? Farruh, seni qilayotgan qiliqlaring mana bu yerimga keldi, tushuningmi? Hozir ko'rasan. Qaralaring. Aka, mana. Sen bilin hali. Der. Minleme. Buldu ki. Ota. Buldu. Ben yıkara. O. Faruk. Ben Temur boymaz. Temur akıyman. Tili çıkıp kaptım ben bulanı. Buldu. Fakat. Ben yıkara. Çok iştiri ki. Beni bilesen. Ayıp oturmayayım mı? Buldu buldu. Hop. Sallanı. Tili çıkıp kaptım. Sen de. Dukan nol etken de akak edip. Ozgina ishing yurishgandan keyin shunaqa bo'lib qoldilaringmi? Men Temurman, tushundilaringmi? Kimdir senlarga kimni himoyasidasan desa, Temurni himoyasidamiz deysanlar. Bundan buyog'iga foydadan 15% emas, 25% berasanlar. Tushundingmi gapni? Tushundilaringmi? Xo'p, Temur aka. O'tir. Men senlarga aka emasman. Agar bugungiga o'xshagan narsa qaytarilsa, ayab o'tirmayman. Kattalarning hammasi meni tayinlagan. Bolalar borsa, tillaring chiqib qolganini eshitmay qaytdim. Farruh, 3-chi kvartalni bilasan. Xo'p aka. Hozircha menga qarashding. Xo'p. Qimillama. Bu ham kam sanlarga. O'rgildim senlardan. Qara jasadingni hammangni. Nima qilganing bu? Sallaga ishonib kimmi? Turlaring hammang. Bo'ldi, qilar ish qilib bo'ldilaring. Militsiyaga borish kerakdi aka. Ya qanaqa militsiya? Tirbillamasdan turlaring bo'ldi. Aka, hozir boraylik. Bo'ldi, qil. Ketdik. Tur, kel yurlaring. Ketamiz.
Hoş gelmişsiniz. Geldik, geldik. Nima xizmat ekan, yaxshi yigit? Bu yerda chiroyli bir qiz bor edi. Qani o'sha qiz, menga top bering. Bu yerda chiroyli qizlar ko'p. Ko'rinib turibdi. Gul kabi chiroylisiz, ko'z tegmasin. Kecha meni ko'rmaganmisiz mabodo? Albatta, siz ham ko'zlaringiz chiroyli ekan. Rahmat. Kecha guldek chiroyli qiz qayerda? O qiz endi bu yerda ishlamaydi. A u qiz esa bu yerni egasi edi. Ha, o'sha narigi do'kon qayerda? Aytib yubormaysizmi mabodo? Nimaga kerak? To'g'risini aytsam, yoqtirib qoldim. Mushuk, tekinga avtobusga chiqmaydi. Mushuk. Unaqada? Mana shu telefon, mana sizga sovg'a. Faqat ertaga qutisi bilan hujjatlarni olib kelib beraman. Olavering, chin ko'ngildan. Telefoningiz o'zingizga siylov. Meniki esa siznikidan yaxshiroq. Ko'rib turganingizdek. Haytgancha u qizni manziliga kelsak, u qizni siz bilmaganingiz ham, surishtirmaganingiz ham ma'qul. Nega? Boshingiz baloga qolmasin deyman. Nega? 3-chi kvartaldagi Timur degan bolani eshitganmisiz? Timur, Timur. Kim u Timur? Yo'q, eshitmaganman. Hamma taniydi-ku. Qarang-a, hamma tanigan insonni men bilmas ekanman. Bilmasangiz bilib qo'ying. O'shasi surishtirib yurgan qizni qallig'i bo'ladi. O'sha kvartaldagi savdo markaziga boring. Xohlagan odamingizdan so'rang. O'sha do'konni ko'rsatib yuborishadi. Shunaqa deng. Haytgancha, o'zingizni xavfga qo'ymaganingiz ma'qul. Yaxshi qiz. Taqdirga ishonasizmi? Albatta ishonaman. Mani ismim Ali. Chilagan joyimni uzaman. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Timur. Sen menga foyda keltirish o'rniga zarar keltiryapsan. Sizni bekor ovora qilishibdi. Jarimasini o'zim to'lardim. Ha? Shunaqami? Puliz bor-da endi. U, Sherbatcha. Menga qara. Agar aralashmaganimda qancha jarima to'lasang ham kirib ketarding. Ichkarida qancha sani kutib o'tiribdi. O'zingga bilasan, ha? Sabr aka. Men qo'rqganimda ko'chaga chiqmasdim. Seni bilaman, Timur. Lekin ahmoqlikning ham chegarasi bor. Sen bir narsani, eng muhim narsani hisobga olmayapsan. Men senga kimman? Yo'q, sen o'zing kimsan? Iye, sabr aka bo'ldi de endi. Endi bitta shikalni deb og'ziga kelgan gapni gapiravermang. Siz meni akamsiz, ustozimsiz, lekin men o'zim yeplayman. Jari yoqasigacha boradigan darajada emasman, tushundingizmi? Men tadbirkorman. Tadbirkor. Davlat yaratib bergan imkoniyatlardan foydalanadigan tadbirkorman. Qonunni hurmat qiladigan, unga amal qiladigan tadbirkorman. Jin ursin. Qachon tushunasan bu gaplarni o'zing?
Sen meni hamkorlarımdan birisan. Demek, kanunu buzmaydigan tadbirkor bo'lish kerak. Buzmasligin kerak. Endi u davrlar yo'q. Belga pichoq osib, cho'ntakda korsetlar bilan yuradigan vaqt o'tib ketdi. Qachon odam bo'lasan, Timur? Sabr aka. O'sha siz yomon ko'radigan yigitlar bizni har xil ishlarimizni ko'chada hal qilib yurishdi o'shalar. Nazorat qilishim kerak-ku. Urib tarbiya qiladigan davrlar o'tib ketdi. Dinozavrlar davrida qolib ketdi, tushundingmi? Hozir pul bilan nazorat qilasan. O'zidan ketdi mi? Pulini kelar joyini to'sasan. Keyin sotib olasan. Hammasi qonuniy bo'lishi kerak. Yetib bormayaptimi? Nima? Nazo. Hozir. Nazo. Voy, Sabr aka nima qildi? Yaxshimisiz? Suv, suv. Mazam qochib qoldi. Hozir, hozir. Voy. Qon bosimingiz menimcha ko'tarilib ketgan. Iching. Siz doim kelib asabiylashtirasiz. Bo'ldi, asabiylashmay. Asabiylashmay, hammasi yaxshi bo'ladi. Nazo. Buni ko'r. Asabiylashmay bo'ladimi? Qo'ying, shunga ahamiyat bermang. Qara, qo'lda pichoq ko'tarib, bolalarni quvlab yuribdi. Bo'ldi. Men pichoqni tiqmaganman. Bo'ldi endi hamma joyga. Yo, yurmang. Men emas, internetga chiqargansan-ku. Sani qo'lingda pichoq borligi shu to'g'ri ishmi? Mana mamun ichi. Tan oling, bo'ldi. Bo'ldi. Endi davringiz o'tdi, tushundingizmi? Hozir ukolingizni olib kelaman, o'zim qo'l qilib qo'yaman sizga. Tan olish kerak. Hozir dori olib kelaman. Mana dorim. Mana dorim endi keldi. Qattanam senga ishondim, ha. Siz endi boshing ishlamas ekansan bolani. Sanatoriyada dam oladigan vaqtingiz kelib qoldi aka. Alo. Alo. Namuncha telefon qilaverasan? Yo, tushunmayapsanmi? Aka, anov bola hali ham mana shu yerda o'ralashib yuribdi. Bo'ldi, kuzat oxirigacha. Nima qilay? Xolasiz, ko'proq ma'lumot yig'aman. Ana uni kimligini bir, gaplashamiz. Qilib yuboraman o'zim. Men qara. Qachongacha men seni orqangni tozalab yuraman? Yoki 3-chi kvartalni senga berib adashdimmi? Bo'ldi, boshqa bo'lmaydi, menga ishoning. Siz menga ishondingizmi? Bo'ldi, ko'p ham aralashavermang. Men hammasini nazorat qilib. Men ichki qasamlarni yoqtirmayman, Timur. Sabr aka. Bilasan. Gapirma menga. Siz meni kim deb o'ylayapsiz? Men hamma aytganingizni qilganman, tushundingizmi? Bo'ldi, mendan shubhalaringizni yig'ishtiring. Oldingizda boshimni egib o'tirgandan ko'ra, boshimni choptirib tashlayman. Shunga majbur qilmassan. Umid qilaman, senga ko'p narsani ishonganman. Sen bilan qiladigan ishlarimiz ko'p hali. Yoshligimda men ham sandek fikrlardim. Qo'ysiz-chi. Zamon zo'riki deb o'ylardim. Lekin hayot boshqa narsa. Men yoshimga yarasha o'zim o'rnimni topgan odamman. Butun shahar nima desam aytganimni qiladi hammasi.
Hozir shaharda mendan zo'ri yo'q shuni tez bitirish bo'yicha. Lekin endi ikkita narsani hal qildim deb meni yo'limdan chiqarmang. Men o'zim hammasini hal qilaman. Men qara, zo'la qayda yotibdi bilasanmi? Mana bu yerda yotibdi. Tuproq tagida. Bu tuproqqa men qizimni ko'mganman. Qachon tuzatib berasiz mashinamni? Bu meni mashinam. Piyoda yurish jonimga tegdi. Nima? Siz menga mashina berganmi deysiz? Siz agar bilsangiz, mana shu meni mashinam bo'ladi. Ehtiyot qilib mashinamni tuzating, xo'pmi? Bildim ham deylik. Xo'p. Nima qilishim kerak? Voy. Nima qilardingiz? Tezroq tuzating meni mashinamni. Yana ozroq yurib tursangiz. Oyoqlaringizga ozroq jon kirarmidi? Siz meni ustimdan kulyapsizmi? Boshliqni qizini ustidan kulib bo'larmidi? Aha. Boshliqni qiziligimni bilgan bo'lsangiz, yaxshi. Tezroq tuzatib mashinamni topshiring. Yaxshi qiz. Eshitdimi? Mashinani siz buzgan bo'lsangiz, men aybim yo'q. Ha, keyin. Men atrofini ko'p o'ralashmang. Ishimdan ayrilish niyatim yo'q. Kimsiz o'zi? Menmi? Ustaman. Tinti. Zafar, yangi bolaga nima deysan? O'ziga ishongan. Nima deb o'ylaysan? Pulga gapirsa bo'ladimi? Xo'jayin, sinalmagan odam. Menga bunaqa bolalar yoqadi. Sinaymiz. Kerak bo'lsa, tarbiyalaymiz. Menimcha boqsa odam bo'ladi. Uni yaxshilab o'rgan. Bu vazifa senga. Xo'p. Assalomu alaykum, dadajon. Ke qizim. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Charchamayapsizmi? Zafar, sen boraver. Xo'p, aka. Uyimiz adresini. Unutib qo'ydingmi? Dadajon, sizni sog'inaman-da. Voy, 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 voy. Shu mashinang buzilgandan beri meni sog'inadigan bo'lib qolding, ha? Nega unaqa deysiz, dadajon? Qizim. Bilasan-ku, bu yerda ishlar ko'p. Begona erkaklar ham ko'p.
Senga birortasi yomon ko'z bilan qarasa, meni jonim chiqib ketadi. Iltimos. Meni qiynama. Bu yoqqa ko'p kelaverma. Xo'p, o'zimni qizg'onchiqdi-da jonim. Xo'p bo'ladi. Bu yerga umuman qadamimni bosmayman. Faqat mashinamni bersiz. Mana asosiy maqsading ko'rindi. Seni hayolin faqat mashinada bilaman. Dodajon. Xo'p. Beraman shu mashinani. Faqat ehtiyot bo'lib yurasan. Bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Kelishdik. Rahmat dodajon. O'zimni zo'r deb bilganman. Ko'nglimga kelgan ish qilganman. Tushunarli. Siz bilan bemalol gaplashib o'tirish uchun yana kelaman. Aka, hozir ishni qilish kerak. O'tmishdagi gaplarni gapirib o'tiradigan vaqt emas. Men ketdim. Agar biror bir muammo bo'lsa, qo'ng'iroq qilarsiz. Siz xavotir olmang, men sizni hech qachon uyaltirib qo'ymayman. Menga ishoning. Men ketdim. Sizi kutib turgandim. Nimaga? Kuzatib qo'ymoqchiman. Voy. Nimaga? Do'st do'stni kuzatib qo'yish haqqi bor-ku. Nimaga? Nimaga, nimaga? Faqat nimaga? Maylimi kuzatib qo'ysam? Mayli. Unaqada ketdik. Mashinangiz qani? Mana shu ko'chada yurgan hammasi mening mashinam. Mana mashinalarim. Yuring. Ketdikmi? Ketdik. Assalomu alaykum, Atliska aka. Shu yerdamiz-ku. Qoyli. Bunaqasi bo'lmagan. Xayol joyida emasman, aka. Xayolmi? Xayolimmi? Bitta pari o'g'irlagan ukam. Yo'q. Nima ish qilasiz, aka, sir bo'lmasa? G'irt bekorchiman. Kasb tashaganmiz-da, aka. Men ham o'zi aslida taksi emasman, aka. Bo'sh vaqtimda aylanib yuraman-da, aka. Yaxshi, yaxshi. Bu deyman, sevishgan bo'lsanglar kerak, aka. Yo'q, do'stmiz. Ana yetib keldinglar. Sizga biz manzilimizni aytmagandik. Qayerdan bildingiz? Ha, o'tgan safar ham otga qo'ygandim sizlarni. Xotiram, meni xotiram yaxshida xotiram. Yaxshi. Aka, nima bo'ldi? Shu yerda qolaman. Necha pul bo'ldi ukam? Ay, 20 ming bo'ladi. Mana, olib qo'y. Bo'pti, xo'p. Ye, yaxshimisan? Assalomu alaykum, Ulug'bek aka. Salomatmisiz? Yaxshi keldingiz. O'tiring.
Xo'sh, ukam, nima gaplar? Rahmat, Xudoga shukr. Salomatmisiz? Rahmat, yuribmiz. Soyangizda, akajon. Xo'p, men aytgan ishlar nima bo'ldi? Hal bo'lgan. Hal bo'lgan, akajon. Hozir. Mana, aka. Xo'p, to'rtta do'koningiz, mana. Mana u sex. Temur aka nomlariga o'tyapti. O'tkazib berdingiz. Ukam, boplabsan-u. Endi bir narsani so'ramoqchi edim-da. Hayron bo'lib turibman-da, siz Temur aka bilan sherikchilik qilardingiz. Xo'p. Lekin mol-mulklaringizni, do'kon, sexlaringizni Temur akaning nomiga o'tkazib beryapsiz. Hali ham yosh bo'lasan deb ukam. Bilasan-u mani ishlarimni. Noqonuniy ishlar ko'p qilaman. Agar bir narsa bo'lib qolsa, kimni bo'yniga bo'ladi? Temur akani. Ey yasha ukam. Aka yomonsiz, yomonsiz. Agar bir gap bo'lsa, birinchi uchar-kanlar-da. Temur aka uchib ketadi, u bu narsa bo'lsa. Ya qoyil, qoyil. Gap yo'q. Akajon, men o'zi notariusman. Har xil holatlarni ko'raman-da. O'zini ehtiyotini qiladigan odamlarni juda hurmat qilaman. Ayniqsa sizni juda ham hurmat qilaman. O'sha odam okeyndi mana. Aka, sizdan bitta iltimosim bor. Xo'sh, ukam. Ilojsiz bo'lsa. Ali. Ov. Nimaga siz doim bunaqa kulib yurasiz? Ko'zguga qarasang nimani ko'rasan? Hayot ham xuddi shunday. Hayot ham misli ko'zgu. Hayotga qaysi ko'z bilan qarasang, hayot senga o'sha ko'z bilan boqadi. O'zing ham doim kulib yurasan-ku. Chunki meni hayotimda bittagina do'stim bor. Ha, shunaqa degin. Hayotimda uchraganingizdan juda ham xursandman. Men ham xursandman, juda ham xursandman. Bilasizmi nega? Nega sabab? Sizdek do'stim bor. Kayfiyatimni ko'tarasiz. Aynan meni o'ylaysiz, kuldirasiz. Inson uchun bundan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Fuqaro Akbarov. O'shanda sirli ravishda vafot etgan. Uning o'limida asosiy aybdor siz deb topilgansiz. Bunga sudda e'tiroz bildirgan ekansiz. Lekin ashyoviy dalillar va guvohlarning ko'rsatmalari sizga qarshi bo'lgan. Hali ham bu ayblovdan bosh tortasizmi?
Ya ki endi tan olasiz mi? Yok. Fakat bunu tan olmayayım. Sebep? Bilasiz mi? Men har qanaqa ishq ko'rganman. Meni kichkina aybim, lekin men hech qachon qotillik qila olmayman, tushunyapsizmi? Meni atrofimdagilar. Balki gaplarim sizga kulguli tuyular. Lekin meni nomimdan foydalanib juda ham ko'p ishlar qilingan. Xohlaganlarcha qora qilmishlarini meni nomimga qorishtirishgan. O'shanda meni nomimdan xohlagancha ish qilsa bo'lardi. Oxirida esa meni o'zimni aybdor qilishdi. Siz aytayotgan odamni o'limiga kelsak, men uni deyarli tanimasdim. Shunchaki bu tasodif, to'g'ri tushuning. Aka, aka, ana aytgan ishingizni hal qildim. Xo'sh. Bir oydan beri olib, o'masam. Qaqa borsa, ketidan qomiy kuzatib yuribman. Rasmga ham olgandim. Buni ko'ring. Mana mana shu. Yaxshi. Tanisan bu bolani? Bu bola. Qalaysan, o'g'il? Aka, qalaysan? Yaxshimisan? Aka, mana mana o'zi. Yetdimi? Tuzuksan? Ma. Qani ketdik. Ko'rdilaringmi shu bolani? Ha. Turishgandan keyin alohida o'zini tortib men oldimga olib kelaring, xo'pmi? Mhm. Hushyor bo'rlaring. Ha. Gaplashadigan gapim bor. Faqat bugun gaplashishim kerak. Bo'ldi, hal qilamiz. Tinchlikmi bolalar? Bax qaravor og'ayni. Tushunmadim. Nimani tushunmading? Eshikni och. Har holda Alini ushlab kelish buyrug'ini. O'sha yigitlarga siz buyurganmisiz? Yoki bu ulardan chiqqan g'oyami? Nimaga tushunishni istamaysiz? Borib, ushlab kellaring degan bilan borib, o'ldirib yuborlaring degan gapni farqi bor-ku, aka? Aynan shuni men ham sizga aytyapman. Nega vaziyat bunday bo'ldi? O'sha yigitlar qayerda? To'g'risini aytsam, bilmayman. Chegaradan qochib ketishganmi, bilmayman. To'g'risi, hech narsani bilmayman. Men jinoyatchi yoki qotilga uyushgan jinoyatchiga yana mana shu qotillikni boshchisiga aylanyapman. Bilasizmi nimaga? Chunki siz fikringizni sobit tura olmayapsiz. Nima qildingiz? Nima qilay aka? Gapiring. Agarda siz chindan aybsiz bo'lsangiz, o'sha paytda o'zida gapirishingiz kerak edi. Fikrlaringiz tarqoq. Baribir menga ishonishmasdi. Yodgor bilan Aziz chetga qochib chiqib ketgandi. Bu ahvolingizda ishonishmaydi ham. Xo'sh, keyinchi. O'sha kuni nima bu vahima, tinchlikmi? Tez chetga chiqib ketmasam bo'lmaydi. Qarz so'radim-ku. Ha, mana, mana. Qanchani qaytarasan? Bilmadim. Ana bu, kecha. Temir aytuvdi. Bitta bolani ushlab kellaring deb. Xo'p. O'shani yerto'laga olib boradik. Bexosdan qattiqroq urib o'ldirib qo'yamiz. Nima? O'lib qoldi. O'lib qoldi.
o'lingni nima qildilaring? Suvga tashlab yubordik. Yodi, kechani o'zida chetga chiqib ketgan. Men ham hozir chetga chiqib ketmasam bo'lmaydi. Bo'pti bor. Shu yetmay turdi. Yo'q, yo'q akajon. Hammasi joyida. Endi bilasizmi? Hujjatni birinchi varog'iga 2 kun oldin qo'l qo'yilgan. İkinci varog'iga esa 2 kundan keyin qo'l qo'ygan. Sal boshqacharoq bo'lib ketgan xolos. Buni hech qanaqa qo'rqadigan joyi yo'q aka. Dadil-dadil gapiravering, hammasi qonuniy bo'lgan. Ha, xo'p. Xo'p aka. Sadulla boy. Qalaysiz? Qalaysan, tergovchi. Tuzumisan, o'rtoq? Nimaga? Qalaysan, o'rtoq, yaxshimisan? Rahmat. Xizmat. Endi bir aylanib keluvdim. Yo'q. Sendan xabar olay deb. Siz bekordan bekorga kelmaysiz-ku? Faqat ish tushsa kelasiz. Sal nozik masala bor edi. Bilasan, eshitgandirsan. Shaharda bitta zo'ravon paydo bo'pti-yu. Bo'lsa bordir. Temur degan. Temur? Ha. Xo'sh. 3-chi kvartalda zo'r ekan, eshitgan bo'lsang. Ustidan juda ko'p har kuni shikoyatlar tushyapti. Men hozir shu ish bilan shug'ullanyapman. Eshitishimcha, sen ham ba'zi bir hujjatlarni hal qilib berganmishsan. Endi shaharda nechta odam bilan birga ishlashga to'g'ri keladi? Sadulla, o'rto. Vaziyat jiddiy. Agar shu kechda bo'lsa, u uzoq muddatga qamalib ketishi mumkin. Seni ham ertaga oyog'ingdan tortib ketmasan. Senga o'xshab prokuraturaga ishga kira olmagandan keyin notarius bo'lganmiz. Bilaman, sen o'z yoshligingdan shunaqa eding. Sen suvdan qo'rqib chiqasan har doim. Shu bola haqida ma'lumotga ega bo'lsang, menga ma'lumotlar bersang yaxshi bo'lardi, o'rto. So'roq qilgani keldingmi? Hayo, endi seni so'roq bo'ladimi, do'stim? Shunchaki ozgina ma'lumot kerak edi. Ishlagan ishlaring haqida. Ma'lumot degan? Endi bilasan, xizmatchilik. Endi ma'lumot kerak bo'lsa, men o'zim senga bir vagon ma'lumot topib beraman. Soatingga qarash tushlik bo'lmabdi. Tushlik vaqti bo'pti. Yur, bo'lmasa birga tushlik qilamiz. O'sha yerda bufurja ma'lumotlarni bersam. Bo'ldi. Informatsiya mana bu yerda, g'ij-g'ij. Bo'ldi, kelishdik. Qani yur. Oxir-oqibat hamma narsamdan ayrildim. Dildora ham Alining o'limidan keyin chet elga uchib ketdi. Umuman yo'q. Bilmayman. Eng yomoni ozodlikdan mahrum bo'lishni tasavvur ham qilmagandim. Ishoning. Ozodlik havosini tuyish, haqiqiy tartibli hayotga qaytish, tartibli hayotda qanaqa yashash, tarbiyali insonlarning orasida yashashni qanaqa bo'lishini men to'g'risini aytsam oldin tushunmasdim. Endi tushunyapman. Bu fikrlar sizda borligidan xursandman. Vaqtida meni ogohlantirishgan. Bilasizmi? Men juda ham mast holatda bo'lganman. Ko'p insonlar shunday. O'zlari boshiga tushgan qismatga ko'p hollarda o'zi sababchi bo'ladi. Aybni esa boshqadan qidiradi. Menda ham xuddi shunday. Men har bitta olayotgan jazoimda, har bitta qilgan xatoimda faqat bularni hammasiga o'zim sababchiman. Men o'tmishimda bo'lgan fojialar, bu bilasizmi? Bu hech narsani o'zgartira olmaydi. Davom etamiz. Xo'sh, janob oliylar. Gapiringchi. Timur Hakimov bilan qanaqa aloqangiz bor? Uni shunchaki taniyman xolos. Mani aloqam yo'q Timur bilan hech qanaqa. Trenajyor zalda yurg'izaman. Bir ikki marta kelgan. Tanishganmiz. Tikta joyda o'tirgan bo'lishi mumkin. Boshqa hech qanaqa aloqam yo'q u bilan. Bir jinoyat yuzasidan ikkalangiz ustingizdan ham shikoyat tushgan. Bunga nima deysiz? Bu bir anglashilmovchilik. O'rta tergovchi. Ha, shovoz.
Ko'zga nima qildi? Yiqilib tushdim. Menda boshqacha ma'lumotlar bor. Temurni choyxonasida ishlagan ekansan-a? Uni jinoiy ishlarda ham balki aloqang bordir. Men o'zi qishlog'imdan shaharga ishlayman deb kelgan odamman. Breksom nom puli topay deb choyxonaga ishlashga kirganman. U Timurni hech qanday ishlariga aloqam yo'q aka meni. Uni bunaqa odamligini ham bilmaganman aka. 3-chi kvartalni savdo markazida sizni do'koningiz bor ekan. Aka, men hech kimga hech qanaqa shikoyat qilmadim-ku. Nimaga chaqirdingiz? O'sha yerda Timur degan yigit sizga ta'ziq o'tkazganmi yo'qmi? Haligi aka. Shaynal menga gapiravering. Ta'ziq o'tkazgan bo'lsa o'tkazganding. Nima o'zingiz huquqlaringizni bilmaysizmi? Xohlagan odam sizga ta'ziq o'tkazib ketaveradimi? Aka to'g'risi bunchalikka borishadi deb o'ylamadik. Qamalgani ham yaxshi bo'pti. Endi tinchgina ishlaymiz. Bunaqalar ko'paymasligi uchun qaytarib aytaman. O'zaro ko'cha-ko'yda mushlashib janjal uyushtirmasdan huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabar berganingizda vaziyat bu darajaga yetib kelmasdi. Men akamga boraylik militsiyaga deb aytdim. Akam yo'q dedilar. Keyin mushlashga qaror qildinglar, shunaqami? Aka. Bizdan savdo tushumidan 25% berasan deyshti. Nimaga qonunni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilmadingiz? Sizlarga to'g'ri kelmaydi-da, aka. O'z huquqlaringizni bilmaysizlar-da. Zamon zo'rniki ekan deb hamma yerga jar solasizlar. Hamma masalani mushlashuv bilan emas, tinch yo'l bilan, qonun yo'li bilan hal qilish kerak. Shunda bunaqa zo'ravonlar ko'paymaydi. Tushunarlimi? Tushunarli. Ketsam bo'ladimi? Ruxsat. Ketavering. Pul, boylik, qanaqadir soxta obro'dan kibrlanish meni juda ham yo'ldan adashtirgan. Aka, meni bolalikdan turtkilab, siltab, chetga chiqarib qo'yishlar. Har xil kamsitishlarni changalida katta bo'lganman. Men o'sha yillarda o'zimga so'z bergandim. Nima deb? Men albatta hammadan boy bo'laman. Hamma mendan qo'rqadi. Qo'rqsa, hamma meni tan oladi deb o'ylaganman. Siz ko'chaning hayotini bilmaysiz-da. Bilmaymiz. Siz umringizda yer to'lada yotib ko'rganmisiz? Bir kun bo'lsa ham har xil qorong'u ko'chalarda ochnoxorlikda hech umringiz hayotingiz eng o'ynab kuladigan paytingizda shunday bo'lganmi? Gapiring. Buni tasavvur ham qila olmaysiz. Meni bolaligim shunday o'tgan. O'sha hayot bilan men faxrlanganman paytida. Tushunarli. Keyinchalik panjara ortida tushunib yetdimki, asl hurmat qo'rquvdan emas, yaxshilik qilgandan keyin paydo bo'lar ekan. Hakimov, siz prezidentimizning amnistiya to'g'risidagi qaroriga asosan va jazoni o'tash muassasasi rahbarining amnistiya to'g'risidagi qaroriga asosan ozodlikka chiqariluvchilar ro'yxatiga kirganingiz
Jazoni o'tash muassasasida o'zingizni yaxshi tutganingiz va suhbatdan yaxshi o'tganingiz sababli muddatidan oldin ozodlikka chiqarilasiz. Rahmat sizga. Bundan buyon adashmaysiz va bu yerga qaytmaysiz degan umiddaman. So'z beraman. Albatta shunaqa bo'ladi. Salomat bo'ling. Siz bilan yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Sabr aka. O'shanda sizga quloq solmaganim uchun meni kechiring. Keyin juda ham afsuslandim. 5 yil ichkarida o'tirib tavbamga tayandim. Panjara kimnidir qayta tarbiyalaydi. Kimnidir esa battar qiladi. Men bir payt o'tirganman. Ehtimol o'shanda aytganingizni qilib, vaqtida to'xtaganimda bunchalik bo'lmasmidi? So'nggi pushaymon o'zingga dushman deyishadi. Mana aqling kiribdi. Muhimi tushunib yetibsan. Hechdan ko'ra kech yaxshi. Assalomu alaykum dadajon. Ne qizim? Ke. Men keldim o'qishdan. Darslaring erta tugadimi? Ertaroq tugadi. Assalomu alaykum Temur aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Bir-biringizni taniysizlarmi? Ha. Ha, yaxshi. Men hozir choy olib kelaman. Sabr aka. Endi bundan buyog'iga o'zingiz to'g'ri yo'l ko'rsatmasangiz bo'lmaydi. Men hayotimni boshqatingizga solishim kerak. Ishga kirdingmi? Yo'q, hali ishga kirganim yo'q. Endi shug'ullanyapman. Ha. O'sha sen bilgan savdo markazida birinchi qavatda supermarket bor. Esladingmi? Ha. O'sha yerda ish boshqaruvchi bo'lasan. Ertadan ish boshlashing mumkin. Senga ishonaman. Aka, agar noto'g'ri tushunmasangiz aka, sizdan bitta iltimosim bor. Qanaqa iltimos? Boshidan boshlasam degandim. Oddiy ishchi bo'lib, oddiy sotuvchilikdan boshlasam yaxshi bo'larmidi deyman. Oddiy sotuvchi bo'lmoqchimisan? Sen-a? Ha. Chunki bilasizmi? Hammasini qaytadan boshlashga qaror qildimmi? Hammasini boshidan boshlay. O'shanda yaxshi bo'ladi. Agar yo'q demasiz, sotuvchilikdan boshlasam ishni. Mayli. Sen nima desang shu. Rahmat aka, tushunganingiz uchun. Men bo'lmasam boray. Telefon raqamingiz menda bor. Xo'p, ertaga aloqaga chiqaman. Mayli, sog' bo'ling. Thank you.
Timur aka bilasizmi? Men Dildoraga oshiq bo'lib yurganingizda ham sizni yaxshi ko'rardim. O'shanda bu yoshlikdagi havas deb o'ylab yurardim. Qolaversa siz Dildorani sevardingiz. Qiz bola bo'lib turib, ichimdagi tuyg'ularni oshkor qilishim to'g'ri kelmasdi. Tan olib aytishim kerak. U paytlari hozirgidek inson bo'lmaganman. Butunlay noto'g'ri yo'ldagi odam edim. Mana endi to'g'ri yo'lga qaytyapman. Kech bo'lsa ham ko'zim ochilganidan xursandman. Bilasanmi, oldin hatto Dildorani ham sevmaganman. Boylik dardida pulni ketida yurardim. Shunaqa. O'sha paytdagi qilgan ishlarimdan hammasidan afsuslanaman. Bilasanmi? Sevgini ko'zi ko'r deyishadi. Yo, nimaga? Siz haqingizda juda ham ko'p eshitardim. Yomon gaplarni ham eshitardim. Har xil mishmishlar. Siz ko'zimga juda ham boshqacha ko'ringansiz. Bilasanmi, sen menga juda ham yoqasan. Men hammasini tushunib yetdim. Men uchun qayg'iradigan inson faqat sen ekansan. Bilasanmi, menga ko'proq meni sevadigan, ishonadigan inson kerak. Agar xohlasang, dadangdan qo'lingni so'rayman. Sovchilikka o'zim boraman. Xo'p. Rozimisan? Roziman. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Sen hech narsani o'ylamagin. Bilardim, sezardim. Meni sevishing. Har kuni kutardim qaytib kelishing. Istardim yonimdan ketma deyishing. Muhabbat dardida yonib kuyishing. Sendan kecholmayman, yurak qo'ymaydi. Sendan boshqasini ko'ngil suymaydi. Ko'zimga termulab bir bor boqsang bas. Senga qaray verib ko'zim to'ymaydi. O'ylardim. Dayri dun charxi falakda. Har lahza talpinar yurak yurakka. Garchi kitob ichra yashamasak ham umrimiz o'xshaydi shirin ertakka. Bilardim. Sezardim. Meni sevishing. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke? Yaxshimisan? Qalay ketyapti ishlar? Rahmat, Xudoga shukr. Yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'ziz yaxshimisiz? Nima muammo? Yo, ish yuzasidan emas. Bir boshqa masalada kelgandim. Xo'sh. Nima desam ekan? Biz qizingiz Sitora bilan bir-birimizga ko'ngil qo'ygandik. Shunga qizingiz qo'lini so'rab kelgandim. Bilasiz, shaharda yaqin qarindoshlarim yo'q. O'zim kelurdim. Ota-onam yo'q. Ko'ngil qo'ydim degan. Endi bilasanmi? Men katta qizimni turmushga berilgan paytda qo'lini so'rab kelgan bolani yo'q qilib yuborganman. Assalomu
alaykum dadajon. Ke kızım ke. Keldim. Oturing. Yaxshi misiz? Charchamayapsiz dadajon? Dadajon, sizdan xavotir olyapman. Bilasiz-ku. Zafar, sen menga Furqat chaqirib bor. Xo'p. Xo'sh. Gapirchi. Nega xavotir olyapsan? Shu, dadajon, shu ishlaringizni birorta bir ishonchli odamga topshirsangiz bo'lmaydimi? Mazza qilib dam olsangiz bo'lmaydimi? Qarang, charchab ketganingizni. Keyin shu kunlarda juda ham boshqachasiz. O'zimga mehribon qizim. Men yaxshiman. Juda yaxshiman. Bu ishlarni boshida o'zim turmasam, xodimlar hammasini bir pul qiladi. Peshona terimdan yiqqanlarimni birovga ishonmayman. Eh, dadajonim, bu ishlaringiz hech ham tugamaydi. Qachongacha shunaqa jon kuydirmoqchisiz? A? Qizim. Gaping tugadimi? Tugagan bo'lsa ketishim mumkin. Dada. Meni qiladigan ishlarim bor. Kechqurun Bafurja gaplashamiz. Doim shunaqa deysiz. Hozir gaplasha olmayman, ishlarim ko'p. Mayli. Xayr. Yaxshi qoling. Shuni o'zimga ahd qilib qo'yganman. Qizim kimni yaxshi ko'rsa o'shanga beraman. Sitora o'zi yoqtirgan kishiga turmushga chiqadi deganman. Agar rostanam senda ko'ngli bo'lsa, men roziman. Rahmat. Qizingizni baxtli qilishga so'z beraman. Siz menga ishoning. Hech qachon yuzingizni yerga qaratmayman. Senga ishondim.